assalomu alaykum azizlar mazali taomlar kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan go'shtli sabzavotli juda ham tayyorlanishi oson bo'lgan mazali salat tayyorlaymiz buning uchun bizga sabzavotlar va mol go'shti kerak bo'ladi masalliqlarimizni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olamiz 2 dona o'rtacha bodringni somoncha shaklida yirikroq qilib to'g'rab olamiz to'g'ralgan bodringni idishga solib ozgina tuz sepib yaxshilab aralashtirib olamiz ikki dona qizil болгарskiyni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz to'g'ralgan болгарискийni ham sabzavotimizga ya'ni bodringimizga qo'shib olamiz bir dona o'rtacha sabzini qirg'ichdan o'tkizdirib olamiz agar sizda bunday qirg'ich yo'q bo'lsa sabzini pichoqda ham mayda qilib to'g'rab olsangiz bo'ladi endi esa bizga uch yuz ellik gramm mol go'shti kerak bo'ladi go'shtni ham somoncha shaklida mayda qilib to'g'rab olamiz mol go'shtini o'rniga tovuq go'shti yoki boshqacha go'shtlardan foydalansangiz bo'ladi sabzavotlarni to'g'rab olganimizdan so'ng go'shtimizni pishirib olishimiz kerak bo'ladi olovda qizigan tovaga ellik millilitr o'simlik yog'ini quyib to'g'ralgan go'shtimizni solib qovurib olamiz mol go'shti pishishi qiyinroq salgina qattiqroq bo'ladi shuning uchun go'shtni yaxshilab pishirib olishimiz kerak bo'ladi go'sht yaxshilab qovurilib suvi tortib ketgandan so'ng ozgina tuz va qora murt solamiz ozgina suv quyib olovni past qilib qopqog'ini yopib besh o'n minut davomida yaxshilab go'shtni pishirib olishimiz kerak bo'ladi olovni past qilib qopqog'ini yopib qo'ysak go'sht yumshoq bo'lib yaxshi pishadi mana suvini tortib ketdi endi yana ozgina aralashtirib qirg'ichdan o'tkazdirilgan sabzimizni solib olamiz bir zubchik chesнокni maydalab buni ham qo'shib olamiz yaxshilab aralashtirib yana, alaude, soyn, alib, kham, bolgen, Salatke, kora, 2 minut davomida yana past olovda qovurib olamiz 2 minutdan so'ng olovdan olib buni ham boshida tayyorlab olgan sabzavotlarimizga qo'shib olamiz salatga xohishga ko'ra 3-4 osh qoshiq makka jo'xorisini qo'shamiz 2 osh qoshiq соевый sous, 2 osh qoshiq o'simlik yog'i 1 osh qoshiq to'qqiz protsentli uksus solib salatni yaxshilab aralashtirib olamiz yaxshilab aralashtirib olgandan so'ng o'ttiz minut davomida stol ustida yaxshilab singugunicha qoldiramiz salatimiz mana tayyor bo'ldi dasturxonga tortishimiz mumkin juda ham mazali ko'ngilga tegmaydigan salat bo'ladi albatta sizlar ham tayyorlab ko'ring va mazali taomlar kanalini kuzatishda davom eting kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha sog' salomat bo'ling